Juda chiroyli to'rga kirishdi. O'ng tomonlama maymoqlik bilan davolaganmiz. Oyoqlari juda asoratsiz. Mana bez operatsiya davolandi. Maymoqlik qorniga borishlari, ochilishlari juda chiroyli. Turamiz. Qani turingchi? Turing. Hop, bitta sakrab turamiz Abdulloh. Qani tepamiz. Boks qilamiz. Bunisi bilan. Вообще zo'r ekan. Bitta achamacha olib qo'yingchi. Hop, juda zo'r bo'ldi mana oyoqlari. Shu aytilgan nasihatlarni qilib, tavsiyalarni qilganlaringdan keyin mana oyoqlari juda chiroyli bo'ldi. Aqa qarab yurgin, u tomonga yurgin mana. Birov bilmaydi mana oyog'i maymoq bo'lganini. Tushundingizmi? Birinchi kelganda kushot oyoqlarini mana shunaqa ichkariga buralgan edi. Birinchi raddomdan keluvdilaringmi? Ha, raddomdan to'g'ri kelgansizlar mana. Bunaqa kasallarimiz juda ko'p. Maymoqliklarimiz ham har xil turi bo'ladi-da, yengil, o'rta, og'ir turlari bo'ladi. Sizlarga o'rta og'ir deyiladi, yengil emas, o'rta og'ir. Oson bo'lmadi shu darajaga keltirishimizga ham. Endi bundan bag'a shu pronatorli oyoq kiyimlarini kiyib yurishaveradi. Mana birov bilmaydi mana. Bilmaydi Honda bez operatsiya juda chiroyli bo'lib tuzaldi. Abdulloh juda yaxshi bo'ldi. Qani tepamiz. Qani? Bunisi bilan qani? Bunisi bilan endi, bunisi bilan. Voy!